Assalamu alaykum, hörmətli bizning qarindoshlarimiz, Insta hamda YouTube ko'rarmanlarimiz. Tashqarasuda bizning pasbeshiklarimiz bo'lsa, hurmatli Tashqarasu mahallasining turg'unlari, mana ki bugun biz Tashqarasu mahallasining imomiga namoz o'ginma deb, namoz boshlayma deb yurgan bolalarimiz, qizlarimiz bo'lsa, shularga namoz o'ginish uchun mushlar plakatlarni olib keldik. Qizlar uchun hamda bo'lak, o'g'illar uchun mana ki yani o'zinglar ko'rib o'tgandek bo'lak. Agarda yani de başka qarindoshlarimiz sizlar kerak desanglar, bizga yozinglar, biz sizlarga elektron ссылкасini aytib beramiz. Aka, mana sizga omonat. Rahmat, Allah razı olsun. Aslan qadamlarınızda bala taqınları, sayıları qızdan közden Allah Teala nəsiyyət söyledi onlara. Ben şimdi imam emas. Ben məzun. İmamımız operatorluğa dedi. Açıqlasın olsun. Elhamdülillah Rabbil alemin. La ilahe illallah. Allah'ın kuvveti ya Allah vasfiyeti. Sen kılıçla bizden kıyın fetresindin. Başkan kademlerini onu verip her kata Allah özlerinde tilgen tabi Allah özlerinde rahim peygamberler çapar. Allah akbar ya Allah olsun. Başkan kademlerini kata onu versin. Rahmet. Ne deyirsiniz endi? Mana siz fursat berdim bana. Hürmetli yurttaşlar, mana Tashqariga chiqib mana Almatı'na juda yaqindan har qanday jon ko'yar qarindoshlarimiz kelib o'tirdi. Navbat yoshlarimiz, 5 kilometr qal yoshlarimizga Alloh taolo iymon berib, mesdagi namoz o'qigan kelinlarga Alloh nasib etsin. Alloh o'zidan ham payg'ambardan shafaqat etsin. Rahmat sizlarga.